Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Hasan Uz. Bugungi videomizda mana shu o'yinchani o'ynaymiz. Qani, go. Evet. Buni qo'yamiz. Buni ham qo'yamiz. Mana buni qo'yamiz keyin. Yutamizmi, yutqazamizmi? Hozir ko'ramizda. Yutqazyapmiz biz. Tezroq bo'lsaydi, to'lsaydi mana. Buni qo'yamiz. Keyin manini qo'ysak, manini qo'ysak. Otsak manini. Tez 50ta bo'lsak, stream qilaman. Obuna bosib qo'yinglar shuning uchun. 50ta bo'lsak, stream qilaman. Obuna, like, podpisa bosib qo'yinglar. Tez, tez obuna qo'yinglar. Buni qo'ysak, keyin 50ta obunachi bo'lsak, tez video qo'yishni boshlayman. Ko'p video qo'yib turaman. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Mana biz bittasini yo'q qildik. Yutyapmiz-ku. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar yutayotganimiz uchun. Buni qo'yamiz. Endi buni qo'ysak, yutyapmiz-ku. U o'yinchi qo'yishga ulgurmayapti. Biz yutib tashlayapmiz. Shuning uchun obuna bosib qo'yinglar sizlar ungacha. 50ta bo'laylik, tezroq yutdik. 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 Ustidan qo'yib qo'yaylik. Давай. Hozir bu kirsin, yana o'ynaymiz. Yana yutsak, sizlar obuna bo'lasiz. Yutmasak, like bosasiz. Bosasizlar. Mana bosdik. Endi bu kirsin. Buni qo'ysak, keyin buni qo'ysak, obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna. Tez obuna bo'lib qo'yinglar. 50ta bo'lsak, stream qilamiz. Tez obuna, like, podpisatsiya bo'lib qo'yinglar. Mana to'lsa hozir otardik maniga. Oppa. Maniga otaylik, buni eplay oladi. Yutqazyapmiz-ku biz. Yo'q, yutayapmiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Ana bu to'lsa endi qo'yaylik. Endi buni qo'shib. Nima uradi endi? Mana shu o'yinchi yo'q qoldi menga. Zo'r ekan. Omon kattani qo'ysak, shun bilan yutamiz-da. Mana portlaydi. Yo baqa, yo baqa qo'ysak, yo baqa. Ana, o'zi 3 ta ekan. Bekor mana qildi, ha. Va yutamiz shuni. Oy, uncha ko'p kelishadi. Endi ham bormi? Faqat to'lish kerak-da. To'lsa qo'yamiz, to'lmasa qanday qo'yamiz? Menikini ham portlatishdi. Voy. Bittamiz ketdi, uni ham bittasi ketdi. Mening uni yana bittasi ketadi hozir. Agar mana kattani qo'ysak, chunki bu katta ko'p jon oladi ursa. Mana qo'ysak, bekor qo'ydik mana shuni. Mana kattani buzib qo'yishmas kerakda. Mana otsak, manga otsak, 58 jon qoldi. Qo'ysak, buni endi buni baqa qo'ysak, ha, yaxshi, yettimi? Voy debman. И buzishadi hozir buni. Sakkiz bo'lishdi. Voy, yutqazyapmiz-ku. Voy, voy. Voy, voy, yutqazib qo'ydim. Zo'r ketayotgan. Man kattani buzib qo'yishdida, aytdimku. Abo. Yutqazib qo'ydik-ku. Kirsin endi bu. Hozir kirsa endi bu. Nimaga kirmayapti? Endi kirdi. Buni bossak, buni bossak, kirsa, yutaylikda bu safar. O'tkazsak uyat bo'ladi, uyat. Uyat bo'ladi, yutqazsak uyat. Shuning uchun yutqazmasligimiz kerak. Yutaylikda tezroq. Mana ko'pchiligini qo'ysak, ko'pchiligi bo'ladi. Ana chiqdi. Qo'ysak, ko'rdinglar nechta? 5 ta. O'nda ketayotganlar. Nima qo'yaman kerak? Voy, bosib yo'q qildik. Orqada mening qo'riqchilarim ketyapti. Mana keyin qo'yib qo'ysak buni. Bu safar yutqazamizmi, yutamizmi? Mana yutamizdir balki. Balki yutqazamiz. Mana shu mana yo'q bo'ldi. Yangi o'yinchi. Mana yutdik. Yutdik biz. Yutdik. Endi buni kirishini kutaylik. Давай bu. Obunachilarim kutib qoldi. Bu. Le. Mana nima deyapti? Mana. Oh, yaxshi narsa tushsin. Yaxshi, unga. Buniyam bormi? Yo'q, yo'q ekan hali. Mana nima deyapti endi? Yaxshi, yaxshi. Zo'rku. Zo'r. Endi buni bossak kirsin. Tezroq kirsin. Tez. Mana qilyapti. Buni qo'ysak, keyin buni qo'ysak, mana bomba uchaymi? Yo'q, tashlaganman lekin. Mana vaqtimga otdagi, otda yuradi. Qiz bolaga o'sha balobon. Jashta sindirib ol. Mana qalqonni sindirib yubordi. Buni oddiy, bunda mana bor ekan. Bunda yo'q hali shu. Kas tushib qoldi. Men jonim ketkazib tashladi ular. Mana qo'ysak, keyin bu mana to'lsa, mana 5 ta, ya'ni 5 tali mana yomon qo'yamiz, mana shuni qo'yaylik. Mana uradi. Yomon, unda ham ot bor ekan. Demak, biz yutqazamiz endi. Mana qo'ysak, chag'irmaylik deb. Hozir yutqazib, voy, bittasini buzib. Bu. Bugun buzishimiz kerak. Voy, mana kattani buzib qo'yishmasin ekan. Kattani buzib qo'yishsa yomon bo'ladi. Давай. Voy, buzib qo'yishdi kattani va ustimdan qildi. Hozir yomon qilaman. Ustimdan qildi meni. Meni ranjitdi. Давай, bu kir yana. Kirishi sekin mashina. Tezroq kirsaydi. Bu mana bossak, endi yana buni qo'ysak, otni, keyin buni qo'ysak, keyin o'rtaga mana qo'yib qo'ysak, bu badamjon qo'ydi, bu badamjonni, badamni otni qo'yib yubordim. Bu beshtalini qo'yib yubordim. Ey, bitta ot yomon zo'r ekanda, bittada yo'q yuboryapti. Ot zo'r ekan, ot. Naytga qo'ysak, buni nayt buncha pulni защита qilsak, pulni защита qilsak, mana otcha ham nima? Kallasiga bir ur, hop. O'ladi. Yurishdan yurmadi. Давай, buni qo'yamiz. Skeletchani. Skelet va qo'ysak, bu bunday urab qo'ysak, bani. Yo, bunday urab qo'ysak. Hozir uchta mayitga uchta qo'ysak, eshikka keyin yutamiz shunday. Mana boqib qo'yib yubordik. Voy. Nima ochani qo'ymasa bo'lmaydi. Mana ginomcha o'zi hal qilib tashlaydi. Ginom emas, ginom bu. Ginomcha emas, u ginom. Ginom, otni qo'ymasak bo'lmaydi. Otni qo'ymasak bo'lmaydi. Otni qo'yishni mana qo'yyapmiz-ku. Ot bu tezroq ot zo'r, ot. Ot ot. Mana qo'ydi. Borma yoqqa. Yoqqa borma, yoqqa. Mana o'zi hal qilib qo'yadi. Ur orqasidan. Ur 60 sekund. 60 sekund deb chiqdi. 54 mana vaqt ketibdi. Shuni vaqti bo'lsa durang bo'ladimi? Ko'ramiz hozir. Buni qo'ysak, mana uncha bilmayman, mana shu. Mana shunday qo'ymoqchi edim. Lekin chiqmadi, mana bunday, mana uchta. Qo'yni uchta chiqarib turaverishadi. Zo'rda. Mana shunisi zo'r. Mana o'zi singib tashlabdi. Mana kattasini buzyapmiz, biz. Kattani buzyapmiz. Kattaga bomba otsak. Mana yerdan chiqarib bo'lsa. Voy, durang bo'ldimi? Ur bitta. Durang bo'ldi. Yo metdimi, yo u yutdi, yo men. Men yutib. Qo'yib bittasini qo'yganim uchun bittani berdi. Mayda ota o'shada, короче. Kirsin tezroq. Kirdi. Buni bossak nima deyapti? Mana shu narsa nimani tushunmadim. Buni bossak endi bu kirsa, mana kirdi. Tezroq bo'lsa endi buni qo'ysak, buni qo'ysak, ikkita zo'rni qo'yib qo'ydik oraga. Lekin u urushmaydi, ba'zan buzgan boradi bu. Urushmaydi. Ha, ko'rdingmi? Urushmaydi, shunisi yomon. Otcha ekan bo'sha. Shuning uchun otchani qo'yish kerak ko'proq. Mana maytga qo'ydi. Oy. Yomon kompyuter. Buni qo'y, xolos. Bu tezroq. Bog'da jonni kam qoldirdi. Mana senga. Kerak bo'lsa. Kallang go'shiga sen. Otni qo'ysam ya, seni hamma narsangni yo'q qilib yuboraman. Ot chiqmayapti. Ha, anaqa bilan chiqdi уже. Gidon bilan. Gidon bilan chiqdi. Gidon bilan mana ot yo'q tashlab bitta bazasini. Aytdim-ku, mana. Aka, mana buni qo'ysak. U ham qo'ydi, men ham qo'ydim. Qaniga boraver jinni. Voy, menikini ham buzdi. Voy, bo'lish kerak. Ot manini tezroq. Ey, bu ot qo'ydi baqa, ot qo'ydi, ot qo'ydi baqa. Voy, bitta qoldi menda. Men yutqazdimmi deymanda. Yutqazdim men. Chunki hozir bular manetga qo'ya oladi. Men otni baqa qo'ysam, ot kemani tashishni qilish uchun bitta narsa qo'yib qo'yish kerak. Mana yo'q, buni uchtalik, beshtalik qo'yay. Va yutqazdim. Man jonimni ham ketkazmadi. O'zi otib balo bormi endi? Bir voy, yutqazib qo'ydim. Yig'lamas aytdim-ku. Voy, menda bitta bo'ldi. Bilan. Endi kirsa mana shu kirishgan ekan. Bu sizlar ungacha obuna bo'lib qo'yinglar. Yana bitta sek bunday yutsak bunda ham buni qo'yamiz, buni qo'yamiz. A beshtalasini ham yo'q qilib yuboradi desam, oltita qo'yib yubordi-yu. Bekor qildim. Men ham beshtalik qo'ydim. Beshtaliga beshtalik qo'ydim. Nima bo'pti? Beshtaliga beshtalik bo'lsa 5 gidon chiqdi. Kotirovkasi bilan. Keyin sketchani qo'ysak bitta. Sketchlardan lekin bitta bo'lib ketadi. Shuning uchun buni qo'ysak, bu ikkinchi ko'raman. Anaqasi singuncha. Man robotcha ham yomon. Shu robotcha. Eshak. Men ham beshtalik qo'yaymikan debdim-da. Ot bordi-yu. Men ham otaman kerak bo'lsa. Tamam. Buni qo'ysak, oz bo'lsa. Uni ham yomon ekanda, katta ko'rshapalak. Menikini sindiraman. 29 qolibdi, ikkinchisi hozir sindiraman. Beshtaliklar sindiraman. Beshtaliklar sindiraman. Oltitalik bo'lib ketdi. Aytdim-ku. Endi ham bir, endi ham bir. Lekin men kattaga yopishinglar сразу. Kattaga yopishishmi? Bo'ldi-da. Hozir. Voy, kattani voy, yutqazdim yana. Butga yutqazib qo'ydik-ku. Bir marta yutdim. Bir marta. Bir marta. Kirsam. Bu shu joyda videoni to'xtataman. Bo'pti. Xayr.